Guliston davlat universitetida O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi huzuridagi innovatsion rivojlanish agentligi hamda Guliston davlat universiteti hamkorligida Sirdaryo viloyatini innovatsion hududga aylantirish, muammo, yechim va xalqaro tajriba mavzusidagi xalqaro Foresight uslubida ilmiy amaliy anjuman bo'lib o'tdi. Anjumanda Turkiyaning Balikesir, Malayziyaning Sultan Idris, Xitoyning Yanglin, Amerika Qo'shma Shtatlarining Kolumbiya universiteti hamda Rossiyaning Shadrin pedagogika instituti vakillari ishtirok etdi. Tadbirda rivojlangan davlatlar tajribasi asosida hududlarni innovatsion rivojlantirish, ta'lim tizimini, jumladan fan, ta'lim va ishlab chiqarish integratsiyasini ta'minlanish zarurligi qayd etildi. Turkiyaning Balikesir universiteti vakillari oziq-ovqat texnologiyalari sohasida Guliston davlat universiteti bilan birgalikda loyihalar tashkil etish va ilmiy ishlanmalarni almashish taklifini bildirdi. Malayziyaning Sultan Idris universiteti vakillari esa universitet olimlarini malaka oshirishga qabul qilish va tajriba almashishga taklif qilishdi. Shuningdek, xorijiy loyihalarni amalga oshirish va nufuzli jurnallarga hamkorlikda maqolalar tayyorlash noyabr oyida Guliston davlat universitetida seminar tashkil etishga kelishib olindi. Xitoyning Yanglin universiteti vakillari esa Sirdaryoda tashkil etilgan Pengsheng zavodida yoshlarni amaliyot o'tashlariga sharoit yaratish va Xitoy Xalq Respublikasiga malaka oshirishga yuborishda amaliy yordam ko'rsatish taklifini bildirishdi. Amerika Qo'shma Shtatining Kolumbiya universiteti hamda Rossiyaning Shadrin pedagogika instituti vakillari universitetda qolib, o'zaro tajriba almashish maqsadida professor-o'qituvchilar va talaba-yoshlar uchun seminar o'tkazish g'oyasini ilgari surishdi. Yuqorida bildirilgan barcha takliflar Guliston davlat universiteti tomonidan ma'qullandi. Hamkorlik qilish yuzasidan aniq kelishuvlarga erishilib, shu joyning o'zida tegishli memorandum hamda shartnomalar imzolandi.